Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvining bugungi soni bevosita O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasining tashabbusi bilan va shu partiya bilan hamkorlikda tashkil etildi. Endi mavzuga keladigan bo'lsak, hurmatli mehmonlar, nihoyatda dolzarb. Yani o'tgan kuni prezidentimiz xalqimizni uzoq yillardan beri qiynab kelayotgan, ya'ni aholini gaz bilan, elektr energiyasi bilan to'la ta'minlash, uzoq qishloqlarga ichimlik suvi olib borish, shahar va qishloqlarimizni obodonlashtirish mavzusiga bag'ishlangan juda dolzarb va har birimiz uchun o'ta muhim bo'lgan video selektor o'tkazdilar. Bizni bugungi ko'rsatuvimizdan ko'zlangan maqsad mana shu prezidentimiz tomonidan ko'tarilgan dolzarb mavzularni mohiyatini muhokama qilish va shu selektorda aytilganidek ommaviy axborot vositalari ham buni nazoratga olib, xalqqa yetkazib, uni islohotlarda amalga oshirishda bir yordam berishi ham alohida ta'kidlandi. Vaqt g'animat, biz Zoom orqali viloyatlar bilan bog'lanamiz. Murod aka, suhbatni boshlab bersangiz. Assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, aziz yurtdoshlar, 24 mart O'zbekistonda ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotida o'sha tarixiy bir kun sifatida muhrlanadigan bo'ldi. Buni juda bu haqda juda ko'p gapirishimiz mumkin. Men shu gapirishdan oldin bitta narsa aytmoqchimanki, Rumiy hazratlarida asling naslingdandir degan gap bor. Xuddi shunday. O'zbekiston mana o'sha tub burilish davrida dünyanın juda ko'p mamlakatlari pandemiyadan jabr chekayotgan, asosiy e'tiborni shunaqa pandemiyani og'ir oqibatlarini bartaraf qilishga qaratayotgan bir paytda O'zbekiston mana shu keyingi qariyb 5 yil davomida qanaqa islohotlar amalga oshirayotganini butun dunyo ko'rib turibdi va kuni kecha mana jahon ommaviy axborot vositalarida 2021 yil O'zbekistonda o'sha yalpi ichki mahsulot ishlab chiqarish bo'yicha O'zbekiston Markaziy Osiyoning eng yirik birinchi darajali davlatiga aylandi degan fikr etildi. Endi 24 mart kuni prezidentimiz tomonidan o'sha obod qishloq, obod mahalla dasturlari doirasida butunlay shu dasturlar yangi bosqichga ko'tarilayotganini va jami hisob-kitoblarga qaraganda 31,5 trillion so'm miqdorida mablag' ajratilayotgani e'tirof qilindi va bu bo'yicha kimni zimmasiga qanday vazifalar yuklatilgani aytilyapti. Bitta narsani aytishimiz kerak, mana shu yig'ilishda bitta narsa 796 qishloq va shaharlarda 188 ta mahalla mavjud bo'lib, 4000 dan ziyod mahallaning elektr ta'minoti qoniqarsiz ahvolda bugungi kunda. Mana shu hali qutsa ketdik, muammolarimiz bor, bundan hech kim ko'z yumayotgani yo'q. Davlat rahbari mana shu keyingi 5 yilda davlat rahbari muammolarni ochib tashlayapti o'zi. Dunyo ko'rib turibdi. Lekin beadad shukr qilishimiz kerak, ana shu muammolar sekin astalik bilan hal bo'lyapti. Chunki biz 30 yil davomida mana masalan kecha o'sha yig'ilishda bitta gap aytildiki, qurilish sohasi, mana biz qurilish industriya yo'q bo'lib ketadigan darajaga borib qolgan ekanmiz. Endi hozir mana shu mablag'larni to'g'ri taqsimlanishi va buni biz kerakli mutasaddi idoralar bilan birga jamoatchilik nazorati buni nazorat qilishga, shu mablag'lar agar to'g'ri taqsimlansa, bizni ijtimoiy iqtisodiy hayotimizda, yurtdoshlarimiz hayoti juda katta o'zgarish bo'lishi prezidentimiz tomonidan alohida ta'kidlandi. Bunda bitta narsani aytish kerak, siyosiy partiyalar, u milliy tiklanish bo'ladimi, boshqa partiyalar bo'ladimi, zimmamizga juda katta vazifalar yuklatildi. Mana oramizda mahalliy kengash deputatlari, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, mana Farg'onadan, mana Zoom orqali Qoraqalpog'istondan bizni senatorlarimiz, deputatlarimiz turib, bular hammamiz hozir bitta narsani tushuntiribmizki, shu ajratilgan mablag' halol pok odamlarga bir tiyin ham o'g'irlanmasin. Bir tiyin ham o'g'irlanmasdan. Mana masalan Buxoroni Romitonida agar maktab qurish kerak bo'lsa, shu mablag' maktabga sarflanishi kerak. Lekin ayrim
hokimlar ko'z nimadan ko'z yummasligimiz kerak? Ko'rpani o'z tomoniga tortayotgan mahalliy rahbarlar bor. Bundan ko'z yummasligimiz kerak. Korrupsiya haligacha o'zini bo'yini ko'rsatib turibdi. Shunda prezidentimiz aytdilarki, o'sha kengashlarda ruxsatsiz bir suman pul sarflanmasligi kerak degan gap aytildi. Xudo xolasa O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi mana shu jarayonda o'sha yurtdoshlarimizning manfaatini himoya qilish uchun bor kuch imkoniyatlarni ishga soladi qilsa kerak. Katta rahmat. Juda ham tanqidiy ruhda o'tdi. Endi bu bor muammolar, siz to'g'ri aytdingiz, mana oshkoralik davrida biz muammolarni ochiq oshkora aytyapmiz, lekin bu muhim emas. Muhimi ularni yechimi uchun milliard dollarlar ajratilayapti. Shu ommaviy axborot vositalari zimmasiga ham shunday vazifalar qo'yildiki, jamoatchilik endi nazoratiga olsin. Qamash bilan deyildi, ish bitmayapti. Milliard so'mlar boya ko'rsatuvdan oldingiz. Qanday nopok odamlar tomonidan, qanchalik ochkuz odamlar tomonidan talon-taroj qilingani bosh prokurorning o'rinbosari aytdi. Bunga hozir o'tamiz. Hozir O'zbekiston tele radio kanalida qisqacha reklamamiz bor. Marhamat. Biz endi jonli efirga qaytdik. Bir tiyini ham o'g'irlanmasin endi deyildi-da. Bu deputatlar, mahalliy deputatlar kengashlari, bularni shu deputatlar birortasi bularni ruxsatsiz pulni talon-taroj qilmasin. Da, shunday tartib hozir belgilandi. Ha, milliy tiklanish ham shuning uchun mas'ul. Endi joylarga chiqib, sizlar endi qattiq olishlaring kerak. Albatta, Quddus aka. Marhamat. Assalomu alaykum. Juda to'g'ri gapda gapirib aytib o'tdingiz. Haqiqatda bugungi islohotlarda siyosiy partiyalarning o'rni benihoyatda katta. Aynan kuni kecha bo'lib o'tirgan video selektorda ham hamma siyosiy partiyalarning rahbarlari bevosita ishtirok etdi. Ishtirok etdi. Da, chunki bugungi kunda parlamentda o'zi asosiy qiladigan ishi bu davlat byudjetini tasdiqlash hamda davlat byudjetini maqsadli va samarali foydalanishni nazorat qilish. Bevosita muhtaram prezidentimiz aytib o'tishdi, mazkur pullar tashqi qarz hisobidan emas, balki byudjet hisobidan ichki imkoniyatlardan milliard trillion pul ajratilyapti. Bu salkam 3 milliard dollar degani. Endi bevosita bu mablag'larni to'g'ri, samarali va maqsadli foydalanishni biz deputatlik korpusimiz nazorat qilishimiz kerak bu narsani. Aytib o'tishdiki, muhtaram prezidentimiz deputatlarga juda katta ishonch bildirishdi. Shu bilan birga yana qo'shimcha vakolat ham berishdi deb aytsam bo'ladi. Chunki ular aytishyaptiki, deputatni kengashlarini qarorisiz bir tiyin bankdan yo'l qurilishiga ham, suvga ham, boshqa sohalarga o'tkazilmasin deyilyapti. Bu degani Oliy Majlisdan boshlab quyi deputatlarimizgacha har bitta deputatimiz uyg'oq bo'lishi kerak. Mana shu pullar qayerga sarflanyapti? To'g'ri sarflanyaptimi? Noto'g'ri sarflanyaptimi? Bunga o'zlarining munosabatlarini bildirish kerak. Hokimlarda kerak bo'lsa, mana shu joylarda rahbarlarni qattiq nazoratga olish kerak bo'ladi bu masala bo'yicha. Shuning uchun aytmoqchimanki, bu kechagi bo'lib o'tgan video selektorning ahamiyati nihoyatda katta. Biz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, quyi bo'g'in deputatlari bu narsani hammamiz his qilibmiz. Aynan shu maqsadda mana kecha kundan boshlab barcha Oliy Majlis deputatlari o'zlarining okruglariga, o'zlarining saylovchilari bilan uchrashuvlarga ketishdi. Bu uchrashuvlarda bevosita mana shu hududlardagi muammolarni o'rganish bilan birgalikda muhtaram prezidentimiz tomonidan mana shu bu video selektorga aytilgan masalalarni, demak, xalqni ertaga emas, bugun rozi bo'lib yashash uchun qilinayotgan ishlarni mohiyatini tushuntirish, mana shu obod mahalla, obod qishloq dasturida umuman yangicha yondashuv bo'lish. Hech qaysi bir obod mahallaga kiritiladigan mahallami yoki qishloqmi deputatlarning ruxsatsiz kirmasligi, bu narsalarni hammasini xalqqa tushuntirish uchun deputatlarimiz saylov okruglariga chiqib ketishdi, bu narsani mohiyatini tushuntirishadi. Bilasizmi, muammolarni ta'kidlash oson, lekin ularni yechish uchun mablag' ajratilyapti-da. Men buni bekorga aytmayapman. Mana O'zbekistonda 2020 yilda ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinishicha manzilli dasturlarga yo'naltirilgan 10 trillion so'mning 845 milliard so'mi talon-taroj qilingan. Bu haqda prezident raisidagi video selektorda so'zga chiqqan bosh prokuror o'rinbosari Akmalxo'ja Mavlonov ma'lum qildi deyapti. Demak, bu ishonchli ma'lumot. Endi 2021 yilda elektr tarmoqlariga umumiy hisobda to'lqinaka 430 million dollar pul ajratiladi. Bu juda katta mablag'. Shunday.
İçki yollarını tamirlashga 2 trilyon, elektr ta'minotini yaxshilashga 2,1 trilyon so'm ajratiladi. Siz shu iqtisod sifatida buni qanday baholaysiz? Bu hayotda o'zi endi keskin o'zgarishlarga olib keladi, xudo xolasa. Yana lekin korrupsiya bo'lmasa. Albatta. Qudus aka, mana shu narsani aytmoqchimanki, haqiqatda ajratiladigan mablag' juda ham katta. Lekin bu mablag'ni qanday foydalanish, bu hammamizni, sizni, bizni oddiy xalqning vazifasi. Shu narsani aytmoqchimanki, mana biz juda ham ko'p xufiyona iqtisodiyot to'g'risida gapiramiz. Xufiyona iqtisodiyot qachon bo'ladi? Qachonki odam, oddiy insonlar, soliq to'lovchilar o'zi to'layotgan pulni, davlat byudjetiga tushayotgan pulni, bu ham soliq sifatida bo'ladimi yoki eksportdan bo'layotgan pulni maqsadli va samarali foydalanishni his etsa, hamda shu narsani o'zining hayotida his qilsa, hayoti ma'lum darajada ijobiy tomonga o'zgarsa, ana shunda odamda o'zini davlatiga, hokimiyatga ishonch bo'ladi. Mana shuncha pul ajratilyapti, lekin ertaga bu pulni biz o'zini o'rniga qo'yib ishlatmasak, belgilangan maqsadlarda amalga oshirmasak, yoki bo'lmasa bitta narsani quyib qo'ysak, ertaga bu narsa sifatsiz bo'lgandan qulab tushsa, bu narsa o'zini teskari reaksiyasini berishi mumkin. Shuning uchun bu xalqni puli, soliq to'lovchilarning puli, shuning uchun har bir tiyiniga biz e'tiborli bo'lishimiz kerak. Aks holda aytayapman, bu narsa o'zini teskari reaksiyasini beradi. Bu bilan xufiyona iqtisodiyotdan chiqishning ham birinchi omili shu. Odamlarda ishonch paydo qila olishimiz. Bilasizmi, yana nima bir meni juda ham shu ta'sirlantirdi? Agar deyilyapti, mablag' topildi, mablag' bor, mablag' aniq. Shuni butun jamoatchilik bilan to'liqina aka sizga o'xshagan fidoilarning ishtiroki bilan sifatli va o'rniga xalqqa bersak, xalq manfaatiga yo'naltirsak, bu talon-taroj emas, 2-3 barobar foyda keltiradi. Demak, elektr borsa u qishloqda tadbirkorlik gullab yashnab ketadi. Endi bitta narsada mana shu talon-tarojni oddiy odamlar qilayotgani yo'q. Oddiy mehnatkash, oddiy montyor, oddiy haydovchi, dehqon hech qachon aytaylik talon-taroj qilmaydi. Imkoniyati ham yo'q. Uni aqlli qo'shtirnoq ichidagi ishbilarmonlar, qo'shtirnoq ichidagi aytaylik tadbirkorlar o'zlarini shunaqangi deydi-da, aslida rahbarlar, mahalliy rahbarlar, mutasaddilar. Ular shu talon-taroj qilishga, o'g'irlashga, o'zlashtirishga ketadigan aqlini, kuchini, mahoratini boshqa narsaga sarflasa bo'lmaydimi? Ya'ni o'sha millionni 10 millionga aylantirish, shu podstansiyani qurish, qishloqda, mahallada tadbirkorlikni rivojlantirsa, sen hozir agar million so'm o'g'irlaydigan bo'lsang, agar sen shuni to'g'ri sarflab, halol ishlasang, birinchidan o'zingga yuqadi, ikkinchidan million emas, 10 million bo'lib keladi u senga. Tadbirkorlik bo'lsa, narsani bizlar odamlarga tushuntira olmayapmiz. Tez o'g'irlash bilan, tez ana cho'ntakka urish bilan nima bitadi? Bir paytlar qishloqlarda biz ko'p aylanganmiz, zo'r-zo'r podstansiyalar qurilgan. Biroz nazorat bo'shashgan paytlarda ko'rdik, bo'lmasa o'sha yerda ichki ishlar xodimlari ham bor, hokimliklar ham bor, mahalla deputatlari ham bor, odamlarni ko'z oldida yangi podstansiyalarni buzib, haligi metallonga, haligi bir joylarga sotib, haligi temir tersakni-da. Qancha-qancha inshoot shunaqa qurdi. Xo'p, bu qancha foyda qildi? Qancha zarar keltirdi jamiyatga, o'zining qishlog'iga, joyiga? Demak, shu ulug' ustozimiz Ibrohim G'ofurovning bir yaxshi bir maqolasi Milliy Kranch gazetasida chiqqan, millatning billurlanishi degan. Ya'ni biz millatni tarbiyalamasdan, millatni ko'zini ochmasdan, millatni uyg'otmasdan turib katta maqsadlarga erisha olmaymiz. Quddus aka, hozir siz bir yaxshi gap aytdingiz. Mana shu kecha video selektorda aytilgan gapni agar biz 100% amalga oshira olsak, bizga boshqa narsa kerak emas. Butun bir jamiyat gullab ketishi kerak. Qishloqlar obod bo'lishi kerak, mahallalar gullab ketishi kerak. Buning uchun avvalo o'sha korrupsiya balosini, talon-taroj qilish illatini tamomila taktubimizni sug'urib tashlaydigan bir ish qilishimiz kerak. Men mana hozir ba'zi faktlarni aytdim. Voy, to'lqin aka aytdik-ku. O'zimiz ham aybdorda. Chunki bog'chada ham ko'rdik, bolalarning haqini o'g'irlaydi. Birov ishga olaman desa 200 dollar so'raydi. Bugun mana ko'rdik, chirchiqqaga oliy dargohga kirgizib qo'yaman deb 4000 dollar olibdi. Shuni atrofdagilar bilmaydi deysizmi? Ya uni ishxonadagilar bilmaydim deysizmi? Hammasi shuni biladi. Odamlarda endi unga qarshi immunitet shakllanmasa, bu oldimizga qo'ygan maqsadlarga er, voy, siz aytgandi, o'zi bo'lsa-da o'g'irlasa joyida turaveradi. Prezidentimiz bir suhbatida yaxshi gap aytdilar. Hammamiz shu korrupsionerlar taniymiz. Yonimizda kim korrupsioner ekanligini bilamiz. Nima uchun jim yuramiz? Vaholanki, jinoyat kodeksida yozib qo'yibdi-ku. Jinoyatni bilib
bilmaslikka olish. Unga sheriklik menam teng degan bir moddalar bor-ku. Demak, odamlarimizni bir huquqiy savodxonligini, ongini oshiradigan bir ishlarni qilishimiz kerak-da. Shu endi jamiyat tinch turish kerak emas. To'g'ri. Jamiyat imkon qadar o'sha uyg'oqlikka borib, kim qanday talantaroz qilyapti, mana ishonch telefonlari berilyapti, boshqa bo'lyapti, o'shani biz aytaylik odamlarga yetkazishimiz kerak. Yana bitta masala. Mana keyingi paytda matbuotda ko'p o'qiyapmiz. Ta'lim sohasida shuncha talantaroz qilindi. Bu sohada shuncha talantaroz qilindi. Jinoyatlar soni shuncha bo'ldi. Aynan korrupsiya bilan bog'liq. Bechora qariyalar uyiga berilgan pulni ham talantaroz qilyapti. Nima uchun shuni Murodil aka o'zimdan xafa bo'lib ketaman-da. Nima uchun har biri haqida ta'sirli bir paytlar Komil Aliyevlar yozganday, Said Ahmadlar yozganday filetonlar qilib, Xudoyberdi To'xtaboyevlar ananasini davom ettirib, shularni butunlay aytaylik haliga yuzini ochib tashlab jamoatchilikka bir ta'sir o'tkazmaymiz. To'xtang aka, bitta narsa. Mana yaqinda Ishonch gazetasini bosh muharriri 21-chi asr gazetasining bosh muharriri bilan o'tirgan ekan. Yuzlab maqolalar, tanqidiy maqolalar chiqyapti. Mutasaddi tashkilotlar e'tibor qaratmayapti xuddi aka. Mana respublika bosh prokuraturasi e'tiboriga degan shunaqa tanqidiy mana xalq ta'limi tizimida qanchalar mablag'lar o'zlashtirib yuborilgan yo qurilishlar kechirasiz-u milliard pul olingan. Qurilish yo'q. Qurilish qilinmagan. Yoki mana Toshkent shahrini markazida mana shu respublika prokuraturasidan bir 4 ta astronomga beriladi. Ikki haligi eski maktabni yangilash uchun 5,5 milliard pul ajratilgan. 5,5 milliard. Milliard. Xalq ta'limi vazirligini qoshidagi o'sha komissiya tender komissiyasi quruvchiga bergan. Quruvchi yo'q hozir. Ana endi pul bormi chiqilib? Pul bor, hozir yo'q, pul yo'q, yeb yuborilgan. Mana bizi Toshkent shahar kengashi deputatlarimiz shu jarayonga aralashib, hozir boshqatdan boshqa quruvchi na'mat qildim, o'sha buyurtma qildim, hozir nima qildim. Lekin bitta narsa, bizi yoshligimizda ota-bobolarimiz davlat haqqi yetimni haqqi bilan tengdirgan gap etilardi. Endi qutsaga, bitta narsa aytishim kerak. Shu ko'rsatuvga kelyapkanda, men o'zimcha o'ylandim-da 31,5 trilyon katta mablag'mi, kichkina mablag'mi? Biz tushunyapmizmi uni qiymatini? 2018 yilda Nodir aka siz yaxshi emas 3,5 trilyon atrofida mablag' ajratilgan bu dasturga, to'g'rimi? 3,5 trilyon 2 yil oldin. Endi hozir 31,5 trilyon. Men shuni qutsaga qarang. Toshkent shahrida bitta 3 xonali dom necha pul turadi? Boring 25 ming 30 ming turadi. Biz shuni 25 ming dollar deb oldik-da, shu 31,5 trillionga qancha shu 3 xonali uy berarkin deb hisobladik. Hisob palatasining bolalari hisoblab berishdi. Qarang, agar biz 250 ming so'mdan, million so'mdan uy oladigan bo'lsak, 126 mingta uy berar ekan. Endi agar biz 200 million so'mdan hisoblasak 3 xonali uyni 157,5 mingta uy berar ekan. Davlat shu pulni hozir mahallalarga beryapti. Nima uchun beryapti? Tan olishimiz kerak, o'sha kambag'alchilikni oldini olish, ish o'rni tashkil qilish, aholini o'sha ehtiyojlarini, ayollar, farzandlari ko'p majbur o'sha ehtiyojman onalarni imkoniyatini kengaytirish kerak. Shuning uchun ham korrupsiya masalasi to'g'ri aytdingiz, hamma bir kishi kerak hozir. Bir yoqadan bosh chiqarmasak, ayniqsa deputatlarimiz. To'g'ri. Bu jarayon baribir prezidentimiz bekorga adolatli taqsim qilmasak degan gapni ishlatmadilar. Ana shu jarayonda siyosiy partiyalarni o'rni alohida bo'ldi. Endi bitta to'lqin aka uzr, hammani qiziqtirgan eng asosiy savol qiynagan gaz bilan xalq tilida svet, elektr energiya. Endi vazirimiz va'da berdi, svet o'chmaydi dedi. Endi buni vaqt ko'rsatadi, iloyo hech qachon o'chmasin, lekin bu sohaga ham ko'rinib turibdi. Podstansiyalar qurish kerak, liniyalar tortish kerak. Qancha stavbalar eskirib ketdi. Eskirib, endi qarang. Elektr mendan so'rayapti-da, qanaqa bo'ladi ertalabdan? Endi odamlar hozir bu raqamlarni hali tasavvur ham qilmayapti. To'g'risi bu ishongisi ham kelmayapti-da, qanday bo'lar ekan? Endi mana qanday bo'lishi? Odamlarga hozir raqam kerak, fakt kerak. Yil tugaydi demay, misol uchun. To'g'ri. Isbot kerak. Elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida 5377 ta 60% mahallada 15 ming kilometr elektr uzatish tarmoqlari va 4 mingdan ortiq transformatorlar yangilanadi.
Bu işlerge karayıp 2,1 trilyon som acıratılgen siz aitken trilyon som. Bu acıratılgen. Fakat şu yendi halka yetip varsa bu oldu. Bana bunu adamla hazır işte yaptım zannı geplerimizde. Hademeyi soraydı bizi yine çıkışına kılamız. Bundan taşkarı Cahan Banki ve Osyo İnfratüzülmevi İnvestisyalar Banki bilen birge kışlak infratüzülmesini rivojlantirish loyihasi doirasida Farg'ona, Andijon, Namangan, Sirdaryo ve Jizzax viloyatlarining 21 tumani 60 qishloqda 485 milyard so'mlik, ya'ni 46 million dollarlik loyihalar boshlanadi. Endi bu raqamlarni ko'rgandan keyin ishtahasi ochib ketadiganlar ham bor-da. Ular xalq bilan nima ishi bor? Eng muhim masala bizaga ham yuklatildi. Bosh prokuror o'rinbosariga aytdi, ommaviy axborot vositalarini jalb qilasizlar, endi prokuratura javob beradi. Endi prokuraturada menimcha sal qo'rqishsa kerak, o'pirib ketaveradi. Marhamat. Keyin Zoom bilan Murodil aka. Aha, marhamat. Assalomu alaykum. Men endi raqamlarni keltiring, iltimos, qanaqa qilib hal bo'ladi? Odamlarning orzusi gaz bilan svet bo'lsa bo'ldi. Tadbirkorlik ham gullab ketadi. Haqiqatan juda to'g'ri ta'kidlandi. 31,5 trillion bu juda katta summa, juda katta raqam. Yaqinda xabaringiz bor, qo'shni davlat prezidenti Sadir Japarov davlat tashrifi bo'lib o'tdi mamlakatimizga va Sadir Japarov mana shu tashrifdan keyin Qirg'iziston Respublikasida o'zini mahalliy o'sha qirg'iz ommaviy axborot vositalariga safar yakuni bo'yicha intervyu berdi. Ana shu intervyuda Sadir Japarov bir narsani ta'kidladiki, O'zbekiston bizdan 40 yil, 50 yil oldinga o'tib ketdi. Biz buni ham tan olish kerak. Biz siyosatda kelisha olmadik. Har xil mitinglar o'tkazib yuraveramiz, lekin O'zbekiston mana rivojlanib 40 yil, 50 yil oldinga bizdan rivojlanib ketibdi. Biz hozir faqat etik tozalaydigan cho'tka ishlab chiqaryapmiz. Lekin O'zbekiston oddiy boltdan tortib samolyotgacha ishlab chiqaryapti degan nimani fikrini bildirdi. Demak, bundan shu narsani anglash mumkinki, bugungi kunda mana shu prezidentimiz rahnamoligida juda katta islohotlar olib borilyapti va mana shu obod qishloq, obod mahalla dasturini doirasida qilingan ishlar ham juda katta raqamlar. Mana 1000dan ortiq uylar ta'mirlangan mana shu obod qishloq, obod mahalla dasturi doirasida. Va mana bu yil yana ta'kidlanyaptiki, obod qishloq dasturi doirasida 379 ta maktab, 171 ta maktabgacha ta'lim muassasasi, 161 ta tibbiyot muassasasi hamda obod mahalla dasturi doirasida 57 ta maktab, 37 ta bog'cha, 15 ta tibbiyot maskani qurish ta'mirlash ishlari olib boriladi. Bu raqamlar ham hazil akam raqamlar emas. Va yana bir narsani ta'kidlash kerak. Bu gapingiz juda to'g'ri. Endi shu belgilab berilgan vazifani amalga oshirish jamoatchilik nazoratiga olishda eng katta kuch siyosiy partiyalarda. Mana shundaysizlar, qanaqa qilasizlar? Mana Murodil aka aytayapti, 5 milliard pulni yeb ketdi deyapti. Ertaga byudjetda puli bo'lgandan keyin bu juda oson, ularni sxemalari bo'lishi mumkin. Albatta. Siz deputat sifatida qanday, mana shu kerak hozir bizaga. Ta'minlashga biz qanday hissa qo'shamiz? Mana chirchiqlik deputatimiz hozir shu masalani muhokama qildik keldik aytdi. Assalomu alaykum. Chirchiq shahar kengashi deputatiman, Jahongir To'laganov. Hozir aynan mana shu masala bo'yicha obod mahalla, obod qishloq prezidentimiz oxirgi video selektorlarida aynan shunga urg'u berdilar. Mingdan-ming rahmat. Buni nazoratini, buni tasdiqlashini, buni pulini hammasini mahalliy kengash deputatlariga topshirdilar. Bizi endi to'g'risi bu juda katta ishonch mahalliy kengash deputatlariga. Bugungi kunga mahalliy kengash deputatlari endi oldingidan ancha farqlanish kerak. Mana bugun bizda Chirchiq shahrida sessiya bo'lib o'tdi. O'sha sessiyada 44 ta mahalla bor Chirchiq shahrida. 2 ta mahallani sessiyaga olib kirishdi. Obod mahalla dasturiga qo'yish uchun, pul ajratish uchun. Bizi Milliy tiklanish demokratik partiyasidan saylangan deputatlar o'zimizni noroziligimizni bildirdik, asoslarini keltirdik va albatta qolgan partiya deputatlari ham xolisona baho berib, o'sha bugungi sessiyada o'sha ikkita kiritilgan mahallani o'tkazmadik. Sabab, sababni aytdim. Sababi birinchi o'rindagi sababi
Belki bu mahalle hakikaten otkızlar, lakin bu mahalle deputatlar tarafından korsatılma yaptı birinciden. Aha. İkinciden bu mahallenin, 44 mahallenin bize oryanıp çıkıp deputatlar. Bunu içinden en ağır ahvalarını oluşların kere. En kıynalgen, şaraiti bu cüdem kıyım bogen mahallenin, ikide mahallenin alıp koyup, sessizlik okurup tasdiklesek, bu vicdanen doğru yolga borgan bo'ladi. Shu maqsad. Nahot shuni sizlar amalga oshirish qo'llaringdan keldi. Biz shuni mana xursand bo'la, mana deputatlar qanday bir. Yo'q, mana bunga tan berish kerak. Sizlar demak, mana o'sha video selektorda ham Toshkentda eng og'ir mahalla tanlab olinadi dedi. Og'ir. Ular obod qilinadi, ish bilan ta'minlanadi, og'ir qashoq, o'sha og'irlikdan chiqib ketadi. U sizlarga demak bir sizni fikringizcha tasodifan tez-tez bo'lsin deb ikkita mahalla tanlanib qolgandaymi yo asos bo'lmadimi? Yo siz endi deputat fikringizni qo'rqmay aytavering endi. Men qo'rqmasdan har doim fikr bildirganman. Marhamat. Prezidentimiz bizaga shunchalik so'z erkinligi, shunchalik vakolatlarimiz, ya'ni o'lib yotgan vakolatlarni tiriltirib berdilar bizaga. Biz endi qo'rqadigan zamonda emasmiz hozir. Biz hamma joyda o'zimiz fikrimizni aytamiz. Aynan buni ikkita mahalla qo'yilishi yoshlik umid mahallasida mening o'zimning fikrim. Shahar o'rtasida bo'lganligi uchun va bozor atrofida bo'lgani uchun bizga uni unaqa emas prezidentimiz aytganlaridek o'sha qaysi hududda bo'lsa ham eng og'irini tanlab qo'yish uchun bugun sessiyada bugun qattiq tortishuvli bo'lib bu narsani o'tkazmadik mahalla kengash deputatlari. Barakallah. Yo, mana pozitsiya. Bozorni shaharni markazi, bozorni atrofi har holda ikkun ko'rish ham baribir obodda endi boshqalarga nisbatan odam ko'p o'tib obod qilish mumkin lekin bir chekkalarda tadbirkor yo'q joylarda u yerda obod qilishimiz juda qiyin. O'shaning uchun aynan o'sha prezidentimiz tarafdan ajratilayotgan mablag'larni biz o'sha Chirchiq shahrida 44 ta mahallaning ichida biz endi shunday kelishdikki doimiy komissiyalarimiz bor, doimiy komissiya o'rganib o'sha narsani isbotlab o'sha mahalla haqiqatan og'ir ahvoldaligini bizga ko'rsatib bera olsa ana undan keyin biz ovoz beramiz deb bugun biz uch narsani to'xtatdik. Hozir men bu izohga javob beraydi. Agar shunday qilgan bo'lsalaring, men ishonchim komil, endi ishonch. Sizlarga katta rahmat. Demak, sizlar o'sha mahalliy darajadagi islohotlarni amalga oshirishda lokomotiv bo'lyapsizlar hozir. Demak, sizlar talon-taroj, yolg'onchilik, har xil narsalarni demak oldini olishga bel bog'ladilaring. Mana hozir nima kerak? Mana trillion trillion so'mlarni yo'q bo'lib ketmasligi uchun men sizni tabriklayman. Sizni timsolingizda o'sa Chirchiq shahar kengashini tabriklayman. Rahmat. Mana bu amaliy ish. Marhamat. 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 Mana hozir aytib o'tdim. Na, bularga ham bir so'z beraylik. Endi bular ham Marhamat. Marhamat. Bular ham Chirchiq shahar kengashi. Marhamat. Ishlayapti, ishlayapti. Assalomu alaykum hammalarga. Mana hozir Jahongir to'g'ri gapirdilar. Sessiyada shu masala qattiq ko'tarilgandan keyin deputatlar ko'pchiligimiz bir tomon bo'ldik. Haqiqatan ham o'rganib chiqib, nega deganda Chirchiq shahrida ham biz charchaganmiz. Mana boshqa viloyatlardan kelgan shu quruvchilarga ko'pincha shu ishlar berilgan qurilish ishlari. Mana maktab, bog'chalar yarmi bitmasdan turib bu quruvchilar yo'qolib qoladi-da undan keyin. Shu tashlandi bo'lib yotdi haqiqatan. Pul ketdi. Men o'zim ham mana maktabda Chirchiq shahar 25-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida direktor bo'lib ishlayman. Shu davrlarda shunda jonimizga tegib ketganki, hattoki o'zimiz direktorlar kraskalarni tashkillashtirib, olib borib, o'sha 18-chi maktabga ham yordam berganmiz. Quruvchilarni qidirib hokim ham topa olmagan. Mana o'sha insonlarga hayron qolamanki, bu albatta bugun barcha xalqimizga ham hammamizga saboq bo'lsin. Shu bog'chalar, maktabgacha ta'lim, mana shu maktablarni qanday quruvchilar iymonsizki, shu pullarni o'zlashtirib qochib ham qolishib, shunday bir bu muqaddas dargohlarga nisbatan shunday munosabatda bo'lishdi. Shu muhtaram prezidentimiz juda ham kuyib, pishib butun hammasini bilgandan keyin kuyib pishibotdilar. Agar shularni aytganlari mana bizni ishtirokimizda bajarilsa, bu O'zbekiston bir jannatmagon, haqiqatan butun hamma tashkilotlar obod bo'lib ketadi. Mana shu komissiya boradi deganda u nima emas, boshimizdan o'tgan, hatto singan maktabni oynalari, shu sport zallari komissiya kelyapti deganda borib ko'rishadi. Oynalar singan,
o'zimi boshimdan ham o'tganda shu narsa. Yarim soat o'tgandan keyin xalq ta'limi bo'limi ham bizni o'sha davrda chaqirib, kompyuter orqali mana qilindi ishlar deb, kompyuterda qilib bizga как будто o'yini qo'yganday deb shunaqa ko'rsatib ham berganmiz. Lekin shu juda ham achinarli holat. Bugungi kunda ham mana yo'llarning ahvoli. Mana o'zim ham mana 10-chi kichik nohiyada yashayman. Tez-tez svetlar uchishi, necha yillab bizlar aziyat tortishimiz. Shunday bir sanoat shahri qarasangiz. A shunday muammolarni bo'lishi. Yarim kechagacha ham shu o'zim ham uy boshqaruvchisi ham bo'lganman. Yarim kechagacha odamlar norozi bo'lib shu kelib birgalikda shu muammo bugunlar ham bor. Ancha o'zgarishlar Chirchiq shahrida ham bor. Bu 100% deb bo'lmaydi hech qachon. Mana prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz tashrifidan keyin hattoki Chirchiq shahrida maymunlar yig'laydi deganda, haligi musulmonchasiga aytganda yer yorilmadi, kirib ketmaymizda. Odamlarimizni ham oqlab bo'lmaydi aholimizni. Nega deganda, hattoki ko'p qavatli uylarda mas'uliyatsizlikka podizlarni supurishmaydi. Shunday davrlar bo'lganki, o'qituvchilarimiz faqat mana bugun rahmat prezidentimiz katta rahmat deymiz. Shu Sherzod Shermatovga ham katta rahmat deymiz. Vazirimizni bizani majburiy mehnatlardan shu chiqarib, bizlarga bir yorug'lik yaratib berishdi. Shu o'zimni shaxsan maktabimni o'qituvchilari ham borib, shu ko'p qavatli uylarning tagiga borib, o'quvchini chaqirib, iltimos qilib, podizini spring, uyingizni tagini spring deb yalinib turganda, shu onalar ham chiqib, kerak bo'lsa o'zingiz sprib oling, bu chiqmaydi degan holatda bizga nafaqat ko'zimizdan yosh, qalbimiz ham yig'lagan. Shu endi bu korrupsiyalarni ko'p gapiramiz, korrupsiyani o'zi boya bo'lar aytgandek, bu pastdan emas, oddiy xalq emas. Shu lavozimda o'tirganlarni o'zi korrupsioner. Nega deganda iymonsizlik deb qabul qilaman. Nahotki shu o'zini vatani, o'zini yurti, o'zini joyi bo'la turib, faqat o'zini manfaatini ko'zlab, haromxo'rlikka yo'l qo'yib, o'zini dacha qurish, o'zi mashina olish, bolalariga yana qator-qator mashinalar olib berish, faqat o'zini mavqeini o'ylasa, o'zini manfaatini ko'zlasa, shularga ham Allohdan shu kunda insof so'rab qolgan bo'lardim-da, o'shalar ham qalbi poklansin, ongi poklansin, halollik yo'liga o'tsin, shu xalqni o'ylaydigan bo'lsin, shu prezidentimga o'xshab kechki kunduz xalqimni rozi qiling, xalq rozi bo'lsin. Ertaga u dunyoda men nima javob berarmikanman? Men qanday jon berarmikanman? Shu muqaddas dargohlarni pulini o'g'irlab, shunday xalqqa, yurtimga zarar keltirib, norozi qilib shu ertasini ham bir o'ylab qo'ysa, juda ham yaxshi ish bo'lardi. Biz hammamiz albatta bu prezidentimizni doim chiqarayotgan qarorlaridan hammasidan xursandmiz. Qachonki men shu pastda shu bajarilsa, atrofdagilar ham, shu prezidentim atrofdagilarga ham aytmoqchiman. Shu haqiqatdan borib, tanish bilishlik qilmasdan, haqiqatni, shaffoflik, adolatni chiqarib bersa, bu bizni yurtimizga Xizr nazar qilgan yurt birinchi navbatda dunyo miqyosida eng obod yurtga aylanishiga men shaxsan o'zim ishonaman, hammamiz ishonamiz deb o'ylayman. Katta rahmat. Endi ikkita e'tirozingiz to'g'ri. Qanday qilib davlat mablag' ajratadi-ku maktab ta'mirlash uchun? Demak, qandaydir nopok odamlarning qo'liga tushadi, ular bitirmasdan pul ketdi, o'zi ham ketib qoladi. Bu bir. Endi mana shu bo'yicha ham video selektorda aytildiki, endi haligi hamma smeta loyihalari tayyor bo'lmasdan turib, sizlar deputatlar bunga ruxsat bermasliklaring kerak. Bir sum ham endi o'g'irlandi degan gap bilan hech kim qochib qutulmay, prokuraturaga ham topshiriq berildi. Endi sizam, meni kechirasiz. Meni o'zi mana shu 25-chi maktabga shunday oqib yotgan maktab bo'lgan 80%. Bugun ham ta'mir talab asnosiz. Lekin o'sha paytlarda shu kalan tegida tog'orlarni chelaklarni qo'yib shu maktabni bolani o'qitganmiz. Lekin o'zim 3 yil kurashganman. Dasturdan qolib ketgan. Dastur ham o'sha paytda tanish bilish bo'lib ketgan edi. Lekin shu Toshkent viloyati g'o'pistonlarni mushlaganman. 3 yildan keyin shu tomlarni yopib berishga 600 million pul ajratildi. U paytda 2010 yil katta pul edi, 2011 yil. Shu borib har bir o'zim ertadan kechgacha maktabda o'tirib olib, necha mashina qum kelyapti, necha mashina simon kelyapti deb yozib o'tirganimda shaxsan zam hokim o'zi kelib maktabga
Nima direktörni qiladigan ishi yo'qmi? Nimaga aralashadi, burnusini suquradi deb shunday holatlar bo'ldiki, meni ishdan yo'qotish kerak edi. Vaqti kelganda meni ishdan ham olib tashlashdi. Lekin hayot kurash deb men kurashib 5 yildan keyin men qayta kelganman. Lekin o'sha imzo qo'yadigan paytda bilishardiki men imzo qo'ymas edim. Lekin shu mablag'ni hammasi maktabga ishlatgani yo'q. Rahmat. Endi ozgina rioya qilamiz reglamentga. Faqat men sizga bitta misol aytaman endi bo'ldi. Faqat juda ham to'g'ri. Endi mana kecha video selektorda agar podstansiya qurilsa ham, yo'l qurilsa ham, inshoot qurilsa ham mahalla fuqarolar yig'ini borib sizga o'xshagan haqiqat parasi hech nimadan qaytmaydigan odam borib, nech pulga tushdi, sirti yaltiroq, ichi qaltiroq emasmi, qabul qilib ola buni xalq harakatiga aylantirmasak, bu tizim ancha aytildi-ku 25 yil kurashyapmiz, lekin natija bo'lmayapti korrupsiyaga qarshi. Shuning uchun buni butun jamiyat birga sizga o'xshagan odamlar 100 minglab bo'lish kerak. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz adashmasam Farg'ona viloyatidan. Mahallangizga nechi milliard ajratildi? Men undan avval aytmoqchi edim. Mana shu hozir aytib o'tishdi, bizni nimalarimiz, deputatlarimiz aytib o'tishdi. Mahallani 3 ta mahalladan saylangan bo'lsam, o'zim ham shaxsan harakat qildim, mahallani obod mahalla dasturiga kiritishga. Haqiqatan ham bular aytganidek juda og'ir ahvolda, juda og'ir holatdagi mahallalarni rahbariyatlarga katta rahmat, borib o'rganilib joylarida shu 2 ta mahalla, bittasi Shodiyona mahallasi, bittasi Oqqarobod mahallasi obod mahalla dasturiga kiritildi. 4-5 fevral kunlari muhtaram yurtboshimiz o'zlari viloyatga tashrif buyurishganda shu Shodiyona mahallasiga kirib o'tishdi. Shodiyona mahallasidagi har bitta kamchiliklarni o'zlari ko'rdilar, kirib qolganlarini, kirib qoldilar. Mana shu yerda o'zim shaxsan ishtirok etdim, chunki u mening mahallam. Siz oldin xabardor bo'lmagansiz. Yo'q, ularga kirishlarini bilmaganmiz biz. Bizning mahallaga kirishlarini o'ylab ham ko'rmadim, lekin har doim men Allohdan so'rardim, shu ko'chalarda ham bir yurib qolsalar yaxshi bo'lardi. Mana shu baribir ham biz niyatimiz xolisligi uchunmi bilmayman, niyat yaxshi niyat qilganimizgami mahallaga kirdilar, har birta ko'chalarni ko'rishdi. O'sha 16 ta qavatli mana ko'p qavatli uylarimiz mana ta'mirlanyapti. Kommunikatsiya tizimlari hammasi boshqalardan yangilanib, 50 milliarddan ortiq pul mablag' ajratilgan. Bularni hammasida ishchi guruhlarimiz, shtab mana shu tashkil etildi, ishchi guruhlar nazorati, viloyat rahbariyati, shahar rahbarlarimiz hammasi har kuni nazorat qilib borishyapti. Lekin 80% ga yaqin ishlarimiz bajarildi. 15-aprelga bitiramiz deb va'da berishgan. Endi sifat qanday bo'layapti? Shu 50 milliardni har bir so'mini bir tekshiryapsizlarmi? Usti yaltiroq boya buyoq aytgandek tez bo'yab ko'klab chiqib ketdi, bu 2 oydan keyin eski holiga kelmaydimi? Mana yurtboshimiz aytdilarki, agar biz xiyonat qilmasak, biz o'sha belgilangan natijaga erishamiz, deyshti. Xuddi shunday ekan, endi har bitta qilinayotgan ishlar nazorat qilib borilyapti-da. Mablag' ham shu bilan birgalikda nazorat qilinyapti. Har bitta ajratilgan mablag' deputatlik, jamoatchilik nazoratidan o'tkazilsin deb mana bizga katta nima yaratib imkoniyatlar berishdi-da. Endi baribir siz mahalla fuqarolar yig'in raisimisiz, vakilimisiz, shahar kengashi. Shahar kengashi. Endi unda siz qatbulaga nazoratga olish o'zi kecha tavsiya qilindi, ish qilmayaptimi? Katta, nimaga katta imkon? Yo, 50 milliard aytdi-ku, sizlar endi xudo xolasa. Gapga qo'shilsam maylimi? Men mahalla raisiman. Marhamat. Assalomu alaykum. Yunusobod tumani. Milliy tiklanish demokratik partiyasi. Marhamat. Assalomu alaykum. Yunusobod tumani Beg'ubor mahalla fuqaro yig'ini raisiman. 7 yildan beri faoliyat olib boraman. Hamda 7 yildan beri shu Milliy tiklanish partiyasida ayollar qanoti bo'yicha rais o'rinbosari Yunusobod tumani. Rahmat sizga. Haqiqatan ham fuqarolarimizga qisqa sermazmun tushuntirib bermoqchiman. Haqiqatan ham mahallalarga 50 milliondan ajratilgan, tuman deputatlarimizga ham 50 milliondan ajratilgan, shahar deputatlarimizga esa 200 milliondan har bitta mahallaga ajratilgan. Bugungi kunda hammani xabar bor, mahallabay ishlar olib borilyapti. Ya'ni xonadonma-xonadon kirib, har bir aholining muammosini o'rganib, hududiy muammolarni o'rganib, haqiqatan ham deputatlarimizga o'z taklifimizni beramiz.
Fuqarolar o'ylash mumkinki, bu pullar mahallaning budjetiga tushadi deb. Yo'q, bu pullar mahallaning budjetiga tushmaydi. Bizani taklifimizga ko'ra, ya'ni og'ir jarrohlik muolajalariga muhtoj bo'lgan onkologik fuqarolarimiz bor. Eng og'irlariga haqiqatan ham ajratilyapti. Bu borada mana deputatlarimizga rahmat aytaman. Prezidentimizga ham rahmat. Fuqarolarimiz mahalla to'g'risida bunaqa fikrga bormasliklarini iltimos qilardim. Ya'niki bu har bitta so'm, har bitta tiyin deputatlar nazoratida deb aytib ketmoqchi edim. Rahmat sizlarga katta. Endi men bitta aniqlik kiritib ketaydi. Endi har xil savollar muhokama qilinadi. Bu tabiiy jarayon. Siz masalan o'zingiz rahbarlik qilayotgan hududda birorta o'ta og'ir ahvolga tushib qolgan odam qandaydir e'tibordan, hammasi shuni e'tibordami yoki bitta yarimtasi yoki ko'pchilikroqlari be'tiborda degan ham tushunchalar bo'ladi-da demak. Men mesela o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsam, har bitta xonadonni bilaman. Yarim kechasi 2 da uyg'otib, men fuqaronimiz yetib bersa 7 pushta avlodiga yetib berishi mumkin. Keyin o'zim ayol kishi bo'lganligim uchun mana bugungi kunda deputatlarga murojaat qilmagan holda 2 ta kam ta'minlangan oilani o'sha tadbirkorlar boy aytdilar, haqiqatan og'irini tadbirkorlarimizga suyanamiz bizda. Uylarni remont qilib berdik. Nima deydi, kapital ta'mirlab berdik, operatsiyaga mana yo'lantirdik. Bitta og'ir operatsiyam bor, shu ko'rib turgan bo'lsalar, deputatlarimizdan, shahar kengashi deputatlaridan iltimos qilgan bo'lardim. Kuyib qolgan bitta bolam bor-da, fuqaroyim bor. Eng og'irim o'shalar. 30 million operatsiyalari kerak. Agar mana mahallamga ajratilgan puldan 30 millionni shu bolaga berishsa, shu sessiyadan o'tkazib berishsa tasdiqlab Nurustaga alonur bo'lardi. Demak, ajratilayotgan pullar sizni gapingiz bo'yicha biz 100% ishonamiz sizga. Tiyinma-tiyin o'sha muhtoj odamlarga yetib borayapti. Va bu haqda biz fuqarolarga albatta deputatlarimiz bilan birgalikda hisobotini berib boramiz. Endi mana shu kecha belgilangan bu juda katta dasturda, buni hali biz keyinchalik ham tahlil, milliard dollar bu oson pul emas har qanday davlat uchun. Lekin agar shu pullar shu yilda ichida belgilanyapti, butun jamoatchilik o'zining hissasini qo'shib yordam berib, faqat eng katta fojia talon-tarojda. Sifatsiz qiradi, mana opaxon aytganday, haligi quruvchilar oladi, yeydi, quriladi, qurilgan ko'prik qulab tushadi, ana shunaqa bo'lib yotaveramiz-da, lekin bu jamoatchilik ham munosabatini bildirsin deyildi kecha. U bitta odamni sayi, ikkita odamni sayi harakati bilan buni oldini olib bo'lmaydi. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? Butun jamoatchilik endi 1 yil, 2 yil shunga o'zimizni baxshida qilib gaz, svet, suvni to'g'irlab olsak bo'ldi. Keyin o'zi shundoq ham ketaveradi rivojlanish. Quddus aka, mana Obod mahalla, Obod qishloq dasturini tashkil etishni mohiyatan shunaqa deb o'ylaymanki, avvalan xuddi shunday ta'mirlash, qishloqlarni obod qilishga mablag'lar ajratilgan, lekin bu darajada katta miqdorda bo'lmagan. Faqat mohiyati shundaki, bu dasturlarimizni avval mablag'lar sochib yuborilgan. Ayrim mablag'lar rahbariyat qo'lida, rahbar emas, balki mas'ullarning qo'lida qolib ketgan, manzilga yetib bormagan, maqsadsiz sarflanish holatlari amalga oshirilgan. Maqsadli sarflanganlari ham o'zini ahamiyatini yo'qotgan. Chunki bitta maktab rekonstruksiya qilindi, unga 15 ta yangi kompyuter olib kelib qo'yildi, lekin elektr ta'minoti masalasi uzilgan bo'lsa, kompyuterda bir matoqdan farqi yo'q edi o'sha hududda. Obod mahalla, obod qishloq dasturi joriy qilishdan maqsad esa bitta mahallaga, bitta qishloqqa kirib bordimi, uni kompleks rivojlantirish, uni kompleks oyoqqa turg'izish, keyin o'sha yo'naltirilgan mablag'larni ham nazorat qilish, o'rganish tepasida turishdi, asosiy maqsad qilingan edi bunda. Hozirgi obod, mana bu yilgi kechagi prezidentimizni mana yuda sektor yoshlarga berilgan topshiriqda ahamiyati ham yana bitta e'tiborli jihati shundaki, bunda faqat obod qishloq, obod mahallada bitta qishloqda mahallani obod qilish emas. Bu yerda yana bitta muhim e'tiborli jihati borki, o'sha 9 trillion mablag' o'sha oilaviy tadbirkorlik dasturi orqali yo'naltirilyapti. 1 trillion yaqin mablag' o'sha 128 ta mahallada erkin iqtisodiy zona tashkil etishga yo'naltirilyapti. Bu yerda maqsad aholini birinchi navbatda bandligini ta'minlash ham maqsad qilinyapti. Aholi band bo'lsa, uni ish bilan ta'minlasa, doimiy mablag'ga, manbaga ega bo'ladigan bo'lsa, u o'z-o'zidan hududni rivojlantirishda ham, o'zini oyoqqa turishida ham, ijtimoiy iqtisodiy takomillashishda ham ahamiyatga ega hisoblanadi bu. Shu tomondan ahamiyati yuqori hisoblanadi. Endi bitta darsada Imrodil aka, esingizdami, ko'rsatuvlarimizdan birida Boymurod aka degan bir Xalq demokratik partiyasini vakili, odamlarga sigir olib berilsa, o'shani ham aylantirib, bitta sigir butun qishloqda aylanib, yoki bir issiqxona uchun pul berilsa, darrov uni bir balo qilib, pulni o'zlashtirib, to'y qilib, shu bilan sovurib, endi sal mana shu bir
tadbirkorlik deyam kengroq targ'ib qilish kerakmi? Har bir so'mdan ha? Kerakda har bir ishga. Mana hozir qarang, kecha bizga bir masala qo'yildi. Kechagi video selektor yig'ilishida hozirgacha biz mahallada xonadon-xonadan yurib kambag'allar o'sha temir daftarga, yoshlar daftari, ayollar daftari hammasini tashkil qilib o'sha ishga muhtoj, davolanishga muhtoj, hamma muhtojlarni aniqlab chiqdik. Xonadon-xonadan yurib. Mana endi hozir shunday masala qo'yilyaptiki, endi shularni temir daftardan chiqarish masalasi. To'g'ri. Qanday? Qanday qilib? Endi qo'ldan berganga qush tuymas degan gap bor-da. Masalan, Olmazor tumanida mana juda ko'p ijtimoiy tarmoqlarda o'zimiz ham yoritdik, mana Milliy tiklanish gazetasi berdik. Yashik-yashik, quti-quti narsalar olib borib beryapmiz. Bu bilan ish bitmaydi-da gap ochig'i. Ularni mehnatga o'rgatishimiz. Albatta. Keyin masalan, ishga qaysi darajada yaroqli? Mana Olmazor tumanida juda ko'p hali ko'p qavatli uylarning podvallarida tadbirkorlar uchun o'zining uyini tagida bemalol tikuv ishlarini qilish mumkin, boshqacha qilish mumkin yoki kasanachilik bilan shug'ullanish mumkin. Mana bugun nima hokimimiz mavonini Jahongir Ismoilovni bir yaxshi suhbati chiqdi o'zida. O'shanda o'sha 58 ta mahallamizda kompleks olib borilayotgan ishlar tahlil qilingan. Lekin bu yerda qilingan ishlardan ko'ra oldimizda turgan vazifalar alohida-alohida ko'rsatilganda, endi agar mana hozir o'sha mablag'lar to'g'ri yo'naltirilsa, talon-tarojga yo'l qo'ymasak, aniq maqsadli ish qilsak, bosqichma-bosqich olib boradigan bo'lsak, yaqin orada bizda kambag'alchilik degan kambag'al oila, muhtoj oila degan oilalar qolmasligi kerak. Hammasi ish bilan ta'minlanishi, ishlashi, harakat qilishi, harakatgarcha barakat bo'lish kerak. O'sha asosiy maqsadimiz o'sha. Agar biz shu maqsadlarga erishadigan bo'lsak, endi eng hayotimiz o'sha. Endi nimaga erishmasligimiz kerak? Erishish kerak-da endi. Erishish yo'lidagi ziyonlar ham safarbar qilinish kerak. Mana hozir mana bu yerda bir yaxshi bir nima ko'rsatilyapti, prezidentimiz bir yaxshi gaplari. Agar shu mablag'lar to'g'ri joyiga yetib borsa, maqsadli, halol, poklik bilan vijdonan shuni haliga sarflasak va aytaylik uni o'sha birni sarflab, u bir ikki uchga ko'paytiradigan yo'li ko'pda endi tadbirkorlikda ishda. Shunga erishadigan bo'lsak, bizda hamma boy, badavlat, farovon, turmushimiz charog'im bo'lib yashashimiz kerak. Olis qishloqlarda ham mana shu holat bo'lishi kerak. Mana hozir agar butun qishloqlarimizda, mahallalarimizda umuman svet o'chmaydigan bo'lsa, bir tasavvur qiling. Gaz bo'lsa, masalan, gaz bo'lib tursa, kompyuterlar ishlab tursa, aytaylik boshqa haligi duradgor, tikuv sexlari hammasi ishlab tursa, hammamiz mehnat qilib tursak, bu mehnatdan kelayotgan boylikni keyin shu farovon hayotimizda o'rni ham shunga yarasha bo'ladi-menda. Endi hozir bitta savol ko'p qo'yiladi. Nimaga bo'lmasa shu paytgacha elektr energiyasi ta'minoti ta'minlanmadi? Masalan, 3 yil 4 yil o'tdi-ku. Nimaga gaz bilan ta'minlanmadi degan savol qo'yildi. Bunga o'sha yerda o'zida javob bo'ldi. Bu javobni reklamadan keyin birgalikda muhokama qilamiz. Tormozi yo'qda tormoz. Xo'sh, biz jonli efirdamiz. O'zimiz ham to'g'ri aytyapsiz. Endi biz hozir tanaffus payti ham To'lqin Eshbek birodarlar bilan bahslashib yotibmiz. Shu korrupsiyaga o'zimiz joylarda sharoit yaratmasligimiz kerak-da. To'g'rimi? Endi mana shu da'vat bo'ldimi? Partiyalar ham qattiq turish kerak-da endi og'aynlar. Partiya degani partiya deputat kelyapti desa korrupsiyani qochib ketish kerak. Bu so'roq qiladi, mani so'raydi deb. Ya to'g'risida. Jurnalist kelyapti desa, korrupsionerning oyog'i titrab qolish kerak. Achchiq haqiqat. Masalan, bizni joylardagi ko'plab deputatlarimiz uzoq yillar davomida mahalliy rahbarlarni yugurdagiga aylandi. Bu achchiq haqiqat. Buni shunga majbur qilishdi deng? Shunga majbur qilishdi. Endi deputatlarni bugungi jamiyatdagi o'rni juda ham past edi. Mana hozir keyingi yillarda mana yangi O'zbekiston deb gapiryapmiz. Mana shu yangi O'zbekistonda prezident tomonidan o'sha pandemiyada bog'chani ochilishidan tortib, maktablarni ochilishga mahalliy kengash deputatlari ko'rib bersin. Yo, mana chirchiqda xursand bo'ldim men. Degan gaplar aytilgandan keyin mana deputatlarim tushunadigan bo'lishdi. Men bitta narsa iltimos qilaman sizdan. Qoraqalpog'istonda marhamat. Juda katta tadbirlar bo'lyapti. Bizi Qoraqalpog'istonda o'sha Jo'qorg'i Kengash raisini deputatlari, Yuksalish umummilliy harakatining raisi ayni paytda raisimiz o'tiribdi, agar ruxsat bersa. Marhamat. Tanishtiring, marhamat. Marhamat. So'z mehmonlarimizga. Tojiboy aka, siz bizni eshityapsizmi Tojiboy aka? Assalomu alaykum, eshityapman. Marhamat Tojiboy aka, shu selektorda ko'tarilgan masala bo'yicha Qoraqalpog'istonlik deputatlarimiz tushunyaptimi masala mohiyatini?
Hakikaten de prezidentimiz tarafından kişiye selektörde götürülgen meseleyi biz Karabastanlı deputatlara kollaqotlaymız. Onun Amerika asırında jumıs alıp baramız. Karabastan'da da jüda bir hüdaya özünün içine kutta deputatlarımız köp. Doğru ben külmeden bizim aytıp atkan yoldaşların sözlerine kosılsak, hazır Abad Mahalle, Abad Aul bağdarlaması boyunca 31'de 5 trilyon son mablağ ajıratılıp dep ajıratılıp atırdı. Men özüm 3 yıl davamında so Karabastan'da mahalleler kengesin baskaran uaktarımda bunday mümkünçülüklerdi körgen jokman. So uaktarında da Abad kışlak keşke bugün bolup atma jok. 3 yıldan beri Abad mahalle, Abad Aul dastürü davam etip yatırdı. Bırak so uaktarında da bunday mablağlar ajıratılmadı. Bir jağına jetse, bir jağına jetmeye kaldı. Hürmetli prezidentimiz minde keşke her mesin belgilip verdi. Bağırlık mine kança mağlak getirdi, kayır gediği kümler cümsak gereklerin bağırlığın tolık belgilip verdi. Cende bir kuvançlı yeri, yeni bir yerde sol cümsalatımın tercihlerinin kadarlaydığı iyisi tavalı vardı. Mine deputatlar, deputatlarla hem cemaatçi vakillerine, mine soların bağırlığı kadarlaydı istedi. Bu bizler deputatlar için cemaatçi vakillerine degen prezidentimizin ülken isyenimi, hem bizlerin ülken cevapkeşlik cümleydi. Hakikaten degen vaqtında biz deputatlar hem jamaatçilik hemme yerge barsak, misal mahallege barsak, mahallede mektep salınama, balabakça bolama, kanday da kurulus basınatın bolsa, birinci onun sol yerde kazı kağıladı. Sol kazı kağılan vaqtlarında sol yerden birinci bas olup, mahallesinin baslığı sol yerdegi deputatlardı, jamaatçilikti jinap, sol yerge baru kerek, mine sol yerge barıp, birinci sorau kerek, bul neza kurulup atırgan. Bu ağırımızda bir janak oldu. Sıfatını barıp kurup soras gerek. Söyürde so kuruluşçunun özünü şakırdı. Biz proyektin de koruyup, bu neşe sonu mablağ ketip atıptı, kanday buladı. Bizler jamaatçılık sizde vaxtı vaxtı tek serbimiz. Gelip bir jamaatçılık kadağıla ötkörüp kuramız desen, on adamda da baskışı düşünü payda buladı. Bu jamaatçılık proyektin bir yerde. Bunlar kelip bizlerde vaxtı vaxtı kadağıla tursa, biz jumısımızda dursunlar aparayak degen sezimleri fayda buladı. Mine bu yerde kuruluş jumıslari jaksı jürgüzüldü. Biz özlerimizden jakında da bir jamaatçılık eşittirüwin istegen waktımızda kürmeyen aytkanda bizlerden bir eki mektepleri körgende bu yerlerde jaňy şala istenген yerlerinin bayrağın kördük. Özlerimiz sol mina fraksiya majlisinde karap tiýişli orunlarda olar boyunça biz özlerimizdeki sorawlarymyzda jiberdik hem şala istenген jumyslaryň barly kaytadan islenbetdi. Menin endi hormetli deputatlarga aýtaýyn degenim. Bir yerde biz mahallelerin tek mahallelerde bir asfalt geldi, yamasa sosyal obyektler kuruldu deyip onun menen o Abad mahalle olmayı, Abad mahalle olmak için bu yerde her ne zat kolay şeriatlar yaratmak gerek. Birinci günde halkın, insanların sol memleketke degen senimini arttırıp, şu yerde biz onlar için her kıyılı şeriatlar, madeniyatı kuturumuz gerek, manaviyatını asırımız gerek. Sonunda yani en basitası bu mahallede temir defterde bolmuşların sağına bolmağı göre bunu prezidentimize bayit ettiriyor. Olum alganda biz Karabastan'ın deputatlar, Milletvekili Partiyası'nın vade veriyemiz. Biz mine, so, aldığından istedip geldik, kalgan jarında da bir gelipte sol Abad Mahalle, Abad Aul bağdarlamasında kirgen aulardın sol rawajlandyrygynda özümiz bilesimiz kosamız deyip sizlerge sendirip ötemin. Hop, katta rahmat. Kecha Murod aka bilan o'sha video selektor bo'lgan kuni kechasi uzoq gaplashdik. Quddus aka biz tezroq chiqishimiz kerak, tezroq chiqishimiz kerak. Ama aytdim, balkim bu korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha balkim Adolat Sotsial-demokratik partiyasi yoki O'zbekiston yo Murod aka ular bilan ish bitmaydi dedi, faqat ular bilan. Hozir korrupsiyaga qarshi kurash uchun milliy bir yuksalishda hammamiz bo'ynimizga olishimiz kerak. Ma'naviy nuqtai nazardan o'sha rahbarlar endi bu ham sal romantik odam, mas'ul rahbarlar o'g'irlashdi o'rniga o'zini yonidan bo'lsa ham hech qursa 5 ming 10 ming xush darajasidagi dunyo qarash o'zgarmasa, u dedi biz qanaqa milliy yuksalamiz. Prezidentni komandasidaman deb hisoblagan har bir odam nafaqat o'g'irlamasligi, aksincha yonidan yoki boshqa joydan jalb qiladi. Koreyada shunaqa bo'lganda, Yaponiyada shunaqa bo'lganda, bu qanaqa qilib necha milliard talon-taroj qilib o'tirilsa, to'g'rimi yo to'g'rimi? Chunki milliy tiklanishning vazifasi boshqa, juda katta. Sekin bir og'izga mana bildirsam aylimi?
Hozir bitta insonni o'zgartirmasdan turib, jamiyatni o'zgartirib bo'lmaydigan g'oya shuning uchun. Marhamat. Asosan milliy tiklanish partiyamizning asosiy g'oyasida. Qachonki millat uyg'onadi, millat qachonki o'sha narsani tushunib yetadi, undan keyin muammomiz qolmaydi. Boya mana siz hozir yaxshi eslatib o'tdingiz, bu bir gal ko'rsatuvimizda Janubiy Koreya tajribasini aytdi. Davlat rahbari deydi, bir islohotni gapirgandan keyin butun millat uyg'onib, shu aytilgan oldiga qo'yilgan islohotlarni oxiriga yetkazmaguncha butun millat tinchimaydi degan. Xitoyliklar qanaqa yopishdi? Ular ham xuddi shunday. Da'vatmi ketdi, hech kim to'xtata olmadi. Bizda ham shunday bo'lish kerak-da, bizda bitta narsa borki, "A, menga nima? Bo'ladimi? Hali bo'lmaydimi?" deydigan bir haliga mudroqlik juda kuchlida hali ham. Shu narsaga qo'shimcha qilmoqchiman, iltimos. Marhamat. Bizada nima hozir aytib o'tayaptilar ustoz ham, ya'ni insonni o'zgartirish orqali jamiyatni o'zgartiramiz. Ya'ni nima demoqchi? Har bir misol uchun korrupsiya deyapti, mana yuqorida juda chiroyli fikrlar bildirildi. Nimaga endi faqat korrupsiya bilan partiya shug'ullanish kerak yoki shunga tegishli mutasaddi tashkilotlar yoki faqat deputatlar? Yo'q, biz aynan biz har birimiz shaxsiy javobgarligimizni oshirishimiz kerak. Shundagina biz o'zgarsakgina jamiyat o'zgaradi. Demak, qayerdadir korrupsiya bo'lyaptimi? Ey, yo'q, menga nima emas. Masalan, uchun meni bolam o'qishimi mumkin o'sha maktabda mana buzilib ketishi mumkin deyapsiz, to'g'rimi? Mayli, men shuni ko'rdimmi? O'zimizning munosabatimizni, munosabatimni bildirishim kerak o'sha yerda. Masalan, uchun obod qishloq, obod mahalla deyapmiz, bu bugun yoki kecha paydo bo'lib qolmagan. Agar tarixdan bilsak, masalan, Narshaxiyni asarlarida mahalla haqida gapirilgan, Navoiyni asarlarida gapirilgan, ayniqsa Amur Temur davrida ham mahalla tizimi juda bir chiroyli tasvirlab berilgan. Unda hozir mana yuqorida aytildi, bandlik masalasi. Aynan mahallani rivojlantirishda, mahallani obod qilishda o'sha mahalladagi fuqarolarni bandlikni ta'minlagan, miskarlik bo'yicha, zargarlik bo'yicha, o'sha nima deydi, kasanachilik bo'yicha alohida-alohida mahallalarga ajratib chiqilgan. Ya'ni bu bizni milliy mahalla nima o'zi? O'zimizni milliy qadriyatlarimiz asosida boshqarish tizimi hisoblanadi. Hozirda men ijtimoiy tarmoqlarda o'qidim, Yevropadagi ba'zi bir mamlakatlar aynan bizni mahalla tizimimizni o'rganishayotgan ekan. Bu ham bizni bitta katta yutug'imiz hisoblanadi, to'g'rimi? Faqat biz uni qadriga yetmaymiz, lekin biz taqlid qilishga harakat qilamiz boshqa davlatlarga. Axloqiy tubanlikka undaydigan da'vatlarni eshitib qolyapmiz. Bizaga mahallamizga qanday yashash, o'zimiz bizaga o'rgatuvchi kerak emas tashqaridan. Halollikni, poklikni, sadoqatni, vafoni, oilani bizdan o'rgansin. Shunday ham jim turganlarga ba'zan deputatlarga achinib ketaman-da. Bunaqa payti. Mana hozirgi vaqtda mamlakatimizda fuqarolar ko'pincha xafa bo'lishibdi-da, ikki jihatga, ya'ni korrupsiyaga hamda mana shu mana aytib o'tyapmiz, obod qishloq, obod mahalla. Nima uchun aytibdi, bizda mahallamizga kirib kelmaydi? Nima uchun qishlog'imizga kirib kelmaydi debdi? Mana hozir aytib o'tdi deputatimiz, ikkita tumanni qaytarib yubordik deb. Mana endi bu yerda aytishimiz mumkin. Mana shu yerda o'zidan avval doimiy komissiyalarda ko'rib chiqilish kerak edi ungacha. Nima uchun ikkita to'g'ridan-to'g'ri 40 ta ellikta deputatga beriladi? Bu birinchidan. Ikkinchidan, bu yerda ham yana boyagi jihat, korrupsiyani ham hidi kelmayaptimi mana shu yerda? Ya'ni ikkitani to'g'ridan to'g'ri taqdimlaydi. Endi ikkinchi jihatga e'tibor beradigan bo'lsak, ya'ni mana shu O'zbekiston Respublikasidagi fuqarolarimiz xafa bo'lishadi. Internetlarda, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatib boramiz-da. Nima uchun bizni mahallamizga kelmaydi? Nima uchun ko'chamiz yo'q? Endi mahallani birdan qamrabob bo'lmaydi. Endi mana deputatlarimizga rahmat aytingiz. Mana Milliy tiklanish partiyasining deputatlari bilan qani edi istardim, boshqa partiyalarni deputatlari ham kengash a'zosi sifatida mana shularga qattiq turib bera olsa. Mana oddiy misol. Men 2018 yili Jizzax viloyatida ishlardim. Manasda, ya'ni Jizzax viloyati Do'stlik tumanida Manas qishloq fuqaro yig'ini birinchi o'rinda mana shu boshlangan. 45 kun davomida, 45 kun davomida o'sha yerda yurganmiz. Oddiy mohiyati. Mana fuqarolarimiz bizni ko'chamiz yomon deydi, asfaltimiz buzilgan deydi. Kechirasiz, o'sha Manasda asfalt ham yo'q edi. Kirib borganimizda loy kechib borganmiz. Aka, hozirgi suv yo'q deydi. Sizga qarshilik bildiraman. Suv yo'q deydi. Hozir gapirsinda bu bahs boshqa narsa, boshqa narsa. Suv yo'q deydi. Suv qachon keladi deydi. Lekin u qishloq hali unga suv ham yetib bormagan. Mana bularda ham o'rinli fikrlari bor. Mana endi keyinchalik mana 34 ta dom o'sha yerda qaytadan to'liq rekonstruksiya qilib tomigacha yopildi. Hamma narsasi almashtirdi. Endi u yer qishloq. Yon atrof to'g'ri hovli, mol boqadi, boshqa qiladi, og'ilxonasi yo'q edi. Mana davlat bularga qurib berdi. Novoyxonalar qurib berdi. Yoki ish bilan ta'minlash uchun ikkita tikuvchilik nima korxonasi tashkil etildi. Mana shulardan bir nima qilishimiz kerak. Mana endi deputatlarimizda qattiq iltimos qilardik, ham talab qilgan bo'lardik, ham iltimos qilgan bo'lardik. Ya'ni qanday? Mana bitta sifra keltiraman. Boya aytib o'tildi bu.
2018 yılda 368'de yani mahalle üçün 3.4 trilyon. Trilyon de yaptı. Ajratilgan o'shanda 368'de. Mana endi 3 barobar. Yani shahar qishloqlarda yani tumanlarimizda 800 ga yaqin, shaharlarimizda esa 200 ga yaqin mahallalar kiritilibdi. Buning uchun esa 30.5 trilyon gap million yo milliard haqida ketmayapti. Trilyon. Yani 3 barobar oshibdi. Mana shuni orqasidan tushunishimiz kerak. Ya'ni bizda avvalda bitta narsa bor-ku, loqayt bo'lma deydi. O'g'irdan qo'rqma deydi. Nari borsa bitta o'g'irlik qilar, ikkita o'g'irlik qilar deydi. Yomonlik qiladigan odamdan yomonlik qilishini kutmaydi, boshqa qil. Lekin bitta oshib borsa ikkita qilar. Lekin loqayt odamdan qo'rq deydi. Nega? Ana o'sha loqayt oyda loqayt odam ana shu bitta o'g'rini, ya'ni kasb qilgan odamni bitta o'g'irlik qilishiga, yana bitta odamni uni ham o'g'irlik qilishiga zamin yaratib beraymiz. Deputatlardan mana shu loqaytlikni, fuqarolarimizdan ham mana shu jamoatchilik nazoratini qattiqroq olib qolishini istaymiz. Sizni yo bu ham suhbatimizni gapi izohsiz qolmasin-da. Finlandiyada o'zini bolasini biror joyga yaxshi ishga qo'yishdi, millatga qarshi jinoyat deb bilar ekan. Bir endi nima deydi haligi? O'zini tanish bilishini nimaga deb buni men o'zim o'qib ko'ryapman, so'rayapman. Chunki ertaga Finlandiyaning taqdiri xavf ostida qolishi mumkin. Meni bitta imkoniyatimdan foydalanganim uchun endi pora olish bo'lsa, u uni uchun ma'naviy o'lim ekan. Fin pora berishi endi buni ham mana bilar ekan. Bizga ham demak Finlandiyani maqtaymiz-ku. O'zimiz bermaylik. To'g'rimi? O'zimiz ham Yevropa havas degan qadriyatlarimizga biz esa boshqa davlatni qadriyatlariga o'zimiz o'zgaraylik. O'zimiz o'zgarmasak, men buni Murodil aka bilan ertalabgacha muhokama qilaman. Odamlar o'zgarsa bo'ldi. Jamiyat o'zgaradi. Lekin jamiyat o'zgarishga intilayotgan payti odamlar bunday qilib turaversa, men ishimni bitiray, men tanishimni ishga qo'yay desa unda nima bo'ladi? Bitta odam sayi harakatlari nima bo'ladi? Sizga men qo'shimcha qilmoqchiman. Mana hozir men sizni gapingizda ham uyg'onishni sezdim. Sizda ham, Chirchiqda ham biz mana shunday bo'lsak juda katta kuch bo'lib ketamiz. Islohotlarga hech kim to'sqin endi shunday ham qila olmaydi-yu, qiyinchilik bilan bo'ladi-da, marhamat. Mana hozir Finlandiya to'g'risida gapirdingiz. Har yili dunyoning eng o'sha yashash sharoiti eng mukammal, yuqori bo'lgan davlatlar reytingi e'lon qilinadi. Biz bilamiz o'sha Finlandiya, Norvegiya davlatlari har doim eng yuqori o'rinlarda turadi. Bunga nima sabab deganda, avvalo insonlarni o'sha ongidagi o'zini o'sha o'zligini tanish, o'zgarish. Masalan, hozir aytdingiz o'sha korrupsiyaga bo'lgan munosabatini. O'sha har bitta inson o'sha bu korrupsiya ikki kishi o'rtasidagi munosabat emas, aksincha millatga xiyonat deb tushunadi ular. To'g'ri aytasiz. Shu sababdan ham yuqori mana har sohada ildamlab ketishiga asosiy sabab shu. Ya'ni insonlarni o'zini o'sha ongidagi rivojlanish birinchi o'rinda turadi. Mana keyin deputatlar haqida gapirganimizda keyin yana aytingda ular mamlakatda bo'layotgan islohotlarga doim islohot deyken ular. Hammasi shu qadar faol ekanki, uni o'zbeklar yozyapti. Burchim deb bilar ekan islohot. Islohot to'xtamaydi ularda. Hozir bitta narsa mana hammamiz bilamiz, deputatlarga katta ishonch bildirilmoqda. Buni hammamiz ko'rib turibmiz. Masalan, oddiy misol yaqinda ham o'sha prezidentimiz Farg'onaga borgan safarlarda kuyinib gapirdilar. Nima uchun deputatlar ijro hokimiyatdan qattiq talab qilmaydi? To'g'ri. Ijro hokimiyatdan talab qilish xalq vakili sifatida deputatlar qattiq talab qilish kerak ijro hokimiyatdan. Masalan, hozir har yili yuzlab o'sha xalq manfaatini ko'zlangan o'sha qarorlar, farmonlar chiqadi. Lekin bularni ijrosi masalasi. Mana o'z prezident aytdilar, masalan, ijrosi har oyda 15% ijrosini bajarmagan mas'ul o'sha ijro hokimiyatining mas'ul mutasaddilari ishdan ketadi dedilar. Buni ijrosini kim olib borish kerak? Albatta o'sha xalq vakili bo'lmish deputatlar bularni ijrosini olib borish kerak. Ya'ni qattiq talab qilish kerak. Endi deputatlar ham siyosiy maydonga otilib chiqish kerak demoqchisizlar. Albatta. Yalovbardor bo'lish kerak. Mana bitta narsa Quddus aka, biz deputatlarni mana 1300 ga yaqin deputatlarni o'sha faoliyatini muvofiqlashtiruv boruvchi bo'lim sifatida biz hududlarga o'rganish uchun tashrif buyurdik mana yaqinda. O'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatlariga tashrif buyurdik. Shunda deputatlarni o'sha suhbatlashganimizda ularni o'sha ko'zidagi uchqun borda ularni ko'zida. Ya'ni ular o'sha shunaqa taklif bilan chiqishdi. Men shu o'rinda bir aytib ketmasam bo'lmaydi. Masalan, xalqda o'sha xalq deputatlari, mahalliy kengash deputatlari oylik oladi degan noto'g'ri tushuncha bor.
ana şu bugün şu masalani ham bir aytib ketish kerak. Aslida ko'pchilik bilmaydiki, ular hech qanaqa oylikka ishlamaydi. Ya'ni nima deydi? Xolis xalq uchun xizmat qilib yuribdi ular. Shunda ba'zi deputatlar aytishdiki, qani edi bizaga shu ma'lum miqdorda mablag' ajratilsa-yu, shu mablag'ni biz o'sha aholini, ya'ni moddiy muhtoj qatlamiga yo'naltirsak degan fikrlarni aytishdi. Endi shuning uchun do'stim, oddiy qilib aytganda mamlakatimizda iqtisodiy islohotlar qanchalik kuchli samara bersa, vaqt soati kelib, pul ko'paygandan keyin menimcha bu masala ham o'zini ijobiy yechimini topadi, lekin oldimizda turgan masala mana shu belgilangan dasturni butun xalq nazoratiga olib bajarish. Nimaga bugun korrupsiya haqida ko'p gapirilyapti? Eng katta to'siq shu deyilda, mablag' tayin, raqamlar tayin. Faqat shuni sifatli ijrosini nazorat qilinglar, talon-taroj qilinmanglar, yana o'g'irlab ketdi demanglar. Yana Murodil aka aytgandek 5 milliard birdaniga o'zi-o'zidan yo'qolib qolmasin. Chunki pul bo'lgandan keyin ko'p odamlarning ko'zi o'ynab ketadi. Shundaymi? Buni uchun o'sha mana bizlar Li Kuan Yu haqida ko'p gapiramiz. Li Kuan Yu mani oldimda ikkita vazifa turgan edi. Bittasi mani yaqinlarimni Forbes jurnaliga kiritish degan. Ikkinchisi xalqni moddiy farovonligini ko'tarish degan fikrlar aytgan. Har bitta odamni o'ngida mana shu agar nima deydi, g'oya bo'lsa, unda korrupsiya o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Xo'p, rahmat. Farg'onadan marhamat. Kim? Farg'onada agar bizni eshitayotgan bo'lsa, vaqtimiz g'animat. Marhamat. Dilafroz opa o'tiribdilar hozir. Agar marhamat. Mumkin bo'lsa, shu Dilafroz opa marhamat. Mahalliy kengashlar bilan juda ham yaxshi ishlayotgan. Ayni paytda o'sha yuksalish umummilliy harakat raislari bu kishi Farg'onada eng faol deputatlarimizdan. Dilafroz opa agar eshitayotgan bo'lsangiz, shu jarayonga o'zingizlarni munosabatan bildirsalaring. Marhamat. Rahmat, eshitilyapti. Markaziy studiya, hurmatli bugungi uchrashuvimizni qatnashuvchilari. Bu yerda biz ham o'zimiz ham bir bahsga kirib ketib qolyapmiz. Haqiqatda bizni muhtaram prezidentimiz tomonidan, davlatimiz tomonidan nihoyatda ko'p imkoniyatlar yaratilyapti. Lekin mana shu imkoniyatlarni xalqimizni orasida ham suiiste'mol qilish hali bir cheklagani yo'q. Nimagaki, mana oddiy misol mahalla bay, xonadan bay qilib ishlashni biz yo'lga qo'yib oldik. Faqatda mana viloyat rahbarimiz juda qattiq talabni bizga qo'yishdi. Kunda mahallaga kirib, mahallalardagi o'sha ahvolini ko'rib, mahallalardagi odamlarning hayotini ko'rib, ana shu kamchiliklar ularda oldida turgan muammolarni viloyat rahbarimizga, viloyat kengashi deputatlarimiz oldida demak masalalarni qo'yyapmiz. Rahmat, shunchalik bir yaxshi bir viloyat hokimi bizga tayinlangan, bu viloyat hokimi har tomonlama deputatlarimizni ham qo'llab-quvvatlayaptilar hamda oldiga qo'yilgan mana shu muammolarni yechimiga yordam beryaptilar. Endi men aytmoqchimanki, suiiste'mol qilish bo'yicha mana oddiy misol kreditlar ajratilyapti. Lekin mana shu kreditlar aytaylik chorvaga bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam oddiy teplitsa qurib turishga bo'ladigan bo'lsa, demak, chorva olib keladigan, demak, fermerlarimizni sifatsiz bir o'sha qoramollarini chorvani olib kelib taqdim qilishayotgani bizni xalqimizga bir boshqacha bir kayfiyat uyg'otyapti. U ozgina pulni, mablag'ni o'zini bizga qaytarib beringlar, biz o'zimiz o'sha mablag'ga yaxshiroq chorva olamiz degan maqsadlarni qo'yishyapti. Bir sifatsiz ana shu masalalarda mana shu tadbirkorlarimiz sifatli ishini bajarib beradigan bizni mana shu xalqimizni oldiga qo'yilayotgan maqsaddan yaxshi yo'lga qo'yib ketiladi deb o'ylayman. Endi buni aytadigan bo'lsak, ijozatingiz bilan menga savol bersam, ijozatingiz bilan hozir bunga aniqlik kiritib ketaylik. O'zi davlatimiz rahbariyati shu qoramol olsin, shu qiyinchilikdagi odam chiqib ketsin degan kambag'alchilikdan chiqsin deb bersa, u yerda o'rtada qarang, bug'im paydo bo'lib, bozorda 5 million turadigan molni, meni anglashimcha, bu haligi sifatsiz endi qoramolni 10 millionga olasan desa, ko'rdingizmi, bu davlat siyosatiga xiyonat emasmi? Xiyonat. U prezident aytayapti, shu mol boqib oyoqqa turib ketdi. Ko'rdingizmi, qanchalik islohotlarga joylarda to'siq bor. Siz hali Finlandiyani dunyo qarashini aytib o'tiribsiz. Marhamat. Bu mana shuni endi fosh qilish kerak, opajon.
Sizga o'xshagan odamlar fosh qilish kerak. U pullar kambag'alning haqqi. Bu bong urish kerak. Unga aksincha ozgina qo'shib bozordagini ham arzon qilib berish kerak. Insofli mutasaddilar. Lekin o'rtada bular men anglashimcha da qandaydir qatlam bor, shuni olasan deydi. U bechara o'zi battariga tushadi. Kredit ham ikki barobar bo'lib ketadi. Marhamat opa, buni juda to'g'ri aytdingiz. Shunaqa narsalarni aytasiz. Marhamat. To'g'ri hozir ta'kidladingiz, mana shulardan bir e'tiroz bildirishyapti-da. Undan tashqari, mana shu shahar, Farg'ona shahrida o'zida mana hozir 4 ta mahallani o'rgangan bo'lsak-da, lekin juda qilinadigan ishlar nihoyatda ko'p. Aynan bilasizlar, Farg'onada rekonstruksiya bo'lganida bizi halqa yo'llarimiz atrofida uylar buzilib ketganida, ana shu uylarni fuqarolariga boshqa bir chekka joylardan, chekka hududlardan yerlar ajratilgan. Ozgina bo'lsa ham mablag' ajratilgan. Lekin ular oyoqqa turib ketganmi? Ular o'sha yerda uyni qurilganmi? U yerda qanaqa sharoitda yashayapti? Biz mana kuni kecha bitta mana shunaqa mahalladagi, demak, Mustaqillik mahallasidagi Fuzuli 136-chi uydagi xonadonning egasiga oldiga borib, uyini ko'rib, viloyat hokimimizga to'g'ri masalani qo'yganidik. Bugun o'sha mutasaddilarni jo'natib, o'rganib, ana shularga yordam qo'lini cho'zdilar. Bunga ham minnatdorchilik bildiramiz. Nimagaki men o'ylayman, mana Farg'onada aynan xalqni rozi qilish, xalqni manfaatini o'ylash juda yaxshi yo'lga qo'yildi deb o'ylayman. Biz deputatlarimiz ham o'zimizni bir fikrimizni bildira olyapmiz. O'zimizni bir yordamimizni bera olyapmiz hamda xalqni ichiga kirganimizda chiroyli ular bilan munosabat qilib, muomala qilib, ularga yordam berishga harakat qilyapmiz. Xo'p, katta rahmat. Endi bitta izoh mana menga juda ko'p savollar. Elektrda endi odamlar mana hozir elektr endi qishda gaz ham juda keskin munosabatda shunaqa bo'ladi. Endi vazir Alisher Sultonovning bir ma'lumotini ham adolat yuzasidan o'qib berish kerak. 25 yil davomida, ya'ni 2016 yilga qadar 9300 km elektr tarmoqlari tortilgan, 4800 ta transformator o'rnatilgan. Oxirgi 4 yilda 25000 km tarmoq tortilgan. Bu necha barobar ko'p degani, buni adolat hamisha haqiqat bo'lish kerak. 8900 ta yangi transformator o'rnatilgan, lekin baribir modernizatsiya yanada jadallashish kerak. Endi xudo xolasa, boyaman raqamlarni $100 million ajratilganini aytdim. Bu yil shu masala ijobiy hal bo'ladi deb vazirimiz prezident oldida va'da berdi. Xudo xolasa, bu amalga oshsa nur ustiga nur bo'ladi. Marhamat. Xalqimizda rosa ruhini ko'targan bitta fikr aytildiki, 4 yil oldin masalan butun elektr bilan ta'minlashda imkoniyati yo'q edi. Mana qo'shni respublikalardan mana tok olish, hali oldi berdida ancha aloqalar uzilib qolganini, mana bugun endi shu narsa yo'lga qo'yilgan va xudo xolasa bundan keyin o'sha elektr ta'minotida uzilishlar bo'lmasligini aytdi. Men shu o'rinda bir fuqarolar yana boshqa narsa to'liqinaki eslatib o'tay. Shu paytgacha hisob-kitob yo'q edi dedi. Yo'q edi. Avtomatik hali ularni raqamlashtirib, hozir uskunalar chiqarilyapti. Umuman hisob-kitob yo'q. Hamma narsa talon-taroj bo'lmagan, bo'lib yotgan uchun biz hozir hech nimani u payt qila olmasdik. Endi mana avtomatik siz bilsa kerak. Tizimga o'tilyapti ekan, bu yerda korrupsiyaga keskin zarba beriladi. Albatta. Quduz aka, mana shu o'rinda ijtimoiy tarmoqlardagi ba'zi bir salbiy fikrlarni aytib o'tmoqchiman. Afsuski, bizni islohotlarimizga teskari munosabatda bo'lgan odamlar ham topilyapti. Mana o'zimiz hammamiz yaxshi bilamiz, oxirgi 4 yil davomida fikrlar xilma-xilligi, so'z erkinligi bo'yicha amalga oshirilgan ishlar. Hozir har bitta bloger deymizmi, yozuvchi deymizmi, jurnalist deymizmi, bemalol o'zini fikrini, o'zini dunyo qarashini bemalol yoritib beryapti. Lekin afsuski, mana shu ijtimoiy tarmoqlarda nima deydi, rus tilida aytganda konstruktiv tarzga ega bo'lmagan salbiy munosabatlar ham ko'payib ketyapti. Men bu narsani juda ham qoralayman, chunki bu konstruktiv bo'lmasa, bu odamlarni to'g'ri yo'ldan ozdirish, ularni fikrlashini chalg'itish bo'ladi. Masalan, mana o'zimiz ham guvohi bo'ldik, ayniqsa mana shu qish oylarida elektr sohasini, gaz sohasi bo'yicha juda ham katta salbiy munosabatlar bo'ldi. To'g'ri, ma'lum bir darajada o'zgarishlar, kamchiliklar bo'lgan, lekin mana o'zimiz ham bilamiz, Riman bir kunda bu qurilib bo'lmagan bas-u. Mana o'zingiz ham raqamlarda aytib qo'ydingiz, 25 yilda ichida qancha ish bo'ldi, oxirgi 3 yilda qanaqa ish bo'ldi? Ehtiyoj ham oshib ketdi. Shuning uchun bu
yozayotgan odamlarimiz ham o'zi bitta cho'pni olib boshqa joyga qo'yib qo'yishi yoki masalan birorta ishda uddasidan chiqib keyin fikrlarini, kim munosabatlarini bildirsa, menimcha o'rinli bo'ladi. Endi bitta narsa. Biz tan olaylik, O'zbekistonda so'z erkinligi, matbuot erkinligi ta'minlandi. Hozir biz ularni biz hozir ko'rsatib nimadan bo'lyapti? Ha, hozir korrupsiya haqida gapiryapsiz-ku. Ularni oldiga hali Xitoy devorini o'rnata olmaymiz endi. Endi mahalliy rahbarlar, hokimlar, o'sha o'zini manfaatini xalq manfaatidan ustun qo'yayotgan hokimlar quloq solish kerak matbuotga. Blogerlarni, boshqalar, bular jamiyatni sanitarlari. Buni tanomas ekanmiz, hech qachon o'zgarish. Bugungi ko'rsatuv ham shuni bir xosilasi. Quds aka, shu masalada juda bir muhim gapni agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, jurnalistni bitta tanqidi kerak bo'lsa shu sohadagi 3 ta 4 ta qarordan ustun turadi. Ko'proq samara beradi. Rasmlarini chiqaringlar. Sizlarni ko'rsatishimiz kerak shuni. 10 ta qar. Lekin bitta narsa Quds aka, men Nodir akam qo'llab-quvvatlayman. Qarashlar umuman o'zgarish kerak. Munosabat o'zgarish kerak. Yoshlarimizga munosabat o'zgarish kerak. Bu mablag'larni ishlatishdan oldin biz o'zimiz qo'limiz toza bo'lish kerak. Yuragimiz toza bo'lish kerak. To'g'ri. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, tanqid ham adolatli tanqid bo'lsin. Yo, biz adolatli tanqid bo'lsin, asosli bo'lsin. Ana shundan keyin siz aytgandagi hamma mana shu quyi bo'g'in rahbarlari, o'rta bo'g'in rahbarlari bu narsaga munosib reaksiya qilib shu narsani albatta yechimini topishsin. Endi o'sha yo, bu yoqda ham fikrini eshitishimiz kerak. Siz aytmoqchisizki, har qanday tanqid, tanqid bo'lmasa jamiyat rivojlanmaydi. Albatta, tanqid bo'lmasa, oshkoralik bo'lmasa uni tarixda ko'p ko'r. Lekin u pirovardida millatga xizmat qilish kerak. Ravnaqiga xizmat qilish kerak. Va millatni saodatiga nimaga deganda, chunki ertaga bu jamiyatda bizning farzandlarimiz yashaydi. Lekin siz aytgandek, ba'zi joylarda bo'ldi bu qit'alarda u mamlakatdagi beqarorlik u maqsadda gapirilayotgan nega men hech qachon ishonmayman, lekin shunday bo'lsa u dahshatli. U odamni uni tanqid deb bo'lmaydi. Buni ham aytish kerak. Shunday. Buni ham chunki O'zbekistondagi siyosiy ijtimoiy barqarorlikdan manfaatdor bo'lgan kuchlar ham bor. Bu dunyoda raqobat bor. Qani Markaziy Osiyoda bir nima bo'lsa-yu, kelib men xo'jayinlik qilsam degan bor. Endi har xillar bor. Hamma gapni ham endi o'zi hamma tushunadi-da. Mantiqsiz talab ko'payib ketdi-da. Hozir bo'lsin degan masala qo'yilyapti-da. Bu juda mantiqsiz. Endi uzoqqa bormaylik. Mana o'zimizdan misol. Do'stim, islohotlar doimo mana shunaqa qiyinchilik bilan eski qarashlarni, bo'lmasa hamma islohot qilib tashardi. Kurashish bilan bo'ladi. Uzoqqa bormaylik-da. Mana o'zimizdan misol. Yoshlik paytimizda maktabga borguncha tizzamizgacha loy bo'lib ketardi oyog'imiz. Ha, shu o'zi shu. Mahallamizda uzoq bo'lsa 5 ta xonadon bo'lardi mahallada. Yangi mahallada. Ha, hozir to'la-ku hozir. Buni qo'shimcha yana qancha uylar tushdi? Mana iste'molchi ko'payib ketyapti. Qancha sanoatlar bo'lyapti? Da, sanoat korxonalari qurildi, ishlab chiqarish korxonalari ko'payib boryapti. Albatta, talab borgan sari ortib boryapti. Buni bir kunda bo'ldi deb buni biz to'g'ri tushuntira olishimiz kerak fuqarolarga. Ya'ni to'g'ri hakikaten kamomat bor, o'sha svet o'chyapti, gaz o'chyapti. Lekin buni sababi bor-ku. To'g'rimi? Sababi bor. Mana qurilayotgan uylar, mana sovet davrida qurilgan O'zbekistonda uylar bilan mustaqillik davrida qurilgan uylarning soni ko'p ekan. Hozir statistik ma'lumotlar. Demak, odamlar ko'rib turibdi. Demak, ko'payib boryapti, talab oshib boryapti. Bu o'zidan o'zi bir kunda bo'lib qoladigan masala emas. Va dasturga kiritish bo'yicha ham kecha prezidentimiz aniq bir mexanizmni qo'yib berdilar. Mahallani dasturga kiritmoqchimi? Birinchi o'rinda o'sha tuman shaharni hokimini iqtisod bo'yicha, qurilish bo'yicha, mahalla bo'yicha o'rinbosari o'sha mahallani raisi bilan birga himoya qilib deputatlarning oldida kiritadi. Agar deputatlarning oldida mana shu 4 ta subyekt himoya qila olmasa o'sha dasturini, demak u dasturga kiritilmaydi. Ya'ni o'sha korrupsiyani oldi olinadi bugun. Xuddi shu narsa bizni Milliy tiklanish demokratik partiyasini saylov oldi platformamizda o'rin egallagan. Demak biz platformamizda aytganmizki, davlat va hududiy dasturlarini barchasi mahalliy
tuman kengash deputatlari hamda kerak bo'lsa oliy majlis qonunchilik deputatlaridan xulosa olinish kerak degan narsani ko'rsatib o'tilganmiz. Ana shunday ishga yondashadigan bo'lsak, biz aytmoqchi, korrupsiyani oldini olgan bo'lamiz yoki bo'lsa hokim o'zini hududidagi mahallani obod qishloq obod mahallaga tiqmaydi. Yuqorida amaldor birorta mahalladan bo'lsa, uni mahallasi shu obod qishloq obod mahallaga tushmaydi. Hammasi haqqoniy bo'ladi. Katta rahmat, mana endi musiqa sadolari yangradi. Men juda ham xursand bo'ldim. Bugün bu yerde bor hakikat aytildi. Bu adamlarda demek katta bir milli uyg'onish davrini boshlanyapti. Endi anchadan beri bu davr boshlandi. Xudo xolasa biz hammamiz birgalikda. Bu har xil narsa bo'ladi. Endi islohotlar oson amalga oshirilganda birgalikda kamchiliklarimizni o'zimiz tanqid qilib, o'zimiz yechib, biz hozir shunday davrda yashayapmizki, bir milli tiklanishdan milli yuksalishga chiqamiz xudo xolasa. Bunga xalqimizni buyuk dohiyona qudrati, salohiyati, iste'dodi yetadi. Oqqan daryo oqaveradi deydi-ku. Jarayon uyg'onish davrini iqtisodiy moliyaviy ko'rinishlari. Ko'rinishi mana shu shunday. Milliy tiklanish partiyasi mana shu konstruktiv ruhni hammaga yuqtirish kerak va bu borada yalov bandi. Millatni uyg'otish kerak. Shunday. Rahmat, hozir ko'rsatuvimiz yakunlanyapti. Ming afsuski ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Uzr so'rayman. Endi sekundlar ham hisob-kitobli. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.